Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalda va TikTok kanalda va Telegram kanalimizda kuzatib boruvchilar bizni. Bugun mana Zomilion RS1604 Pro nomli traktorda, Zomilion kompaniyasi ishlab chiqargan traktorda bugun video obzor qilamiz. Qo'limizdan kelgancha barcha ma'lumotlarni tushuntirib beramiz. Xo'p, birinchi mana boshlaydigan bo'lsak, balonlari 14 9 ga 26 oldi baloni, orqa baloni 18 4 ga 38. Toshlarga keladigan bo'lsak, 60 kilodan 4 ta tosh joylashgan, jami 240 kg tosh bor. Bu tomonda ham xuddi shunaqa. Orqa sohasiga keyin o'tishga to'xtalib o'tib ketamiz. Mana bu tomonda ham xuddi shunaqangi. Xo'p, ketsa. Endi mana akkumulyator bitta joylashgan, bu yerda kuluslar uchun joylari bor mana. Qutisi bor kuluslar uchun, qulupli. Yaxshi, mana qulupli. Kil emas, uzish uchun gidrobachok. Yenisi xo'p, starter joylashgan, filtr, turbokompressor mana tepada joylashgan. Hozir ichini ochib ko'rsatamiz. Qanoti plastmassa. Oldi toshlaridan keladigan bo'lsa 40 kilodan 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ta tosh joylashgan 40 kilogrammdan. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. İçini açamız. Xo'p. Kondisionerniki, maslinli radiator. Xo'p. Turbokompressor joylashgan, silindr ko'tarish uchun silindrlar qo'ygan bunga. Turbokompressor. Hurmatli obunachilar, bu 6 porshinlik ejektor motor. Ejektor. Filtr joylashgan. Solyarka filtr, maslinli filtr, porshinlar. Xo'p. Bak sig'imi 300 litr solyarka oladi. Buni komplektatsiyasi bor. Komplektatsiyasini hozir mana bu yoqqa addini qo'yib qo'yganmiz. Buning ichidan hozir nimalar chiqadi, hozir ko'ramiz. Instruksiyasi, kitobi, katalogi. Yana kitobi. Kitob, filtrda kul filtr kulcha ham daj bergan. Keyin filtr maslinli filtr, solyarka filtr va yana ikkita filtr ketadi bunga. Даже mana 3 ta ketadi. Xo'p. Bu переходник 8 talik. Palis 3 dona naqa soqasi traktorga ulash uchun soqa. 4 dona. Adashib ketdim o'zi. 4 dona. Va mana bunaqa shtekeri bor, bunaqa prisseplarga ulash uchun, kabel ulash uchun qo'ygan. Anaqa. Bu ham bir ichida nimadir bor. Xudo xolasa buni ham ochib ko'rsatamiz keyingi videolarimizda. Buni joyiga qo'yamiz. Endi orqa sistemasiga bir qator o'tib ketamiz hozir. Faralari ham juda ham zamonaviy qilingan, ishlangan faralari. Havo sistemasiniki. Bu gidrobach orqa sistemani ham juda ham baquvvat qilgan. Mana daji qo'llari ham juda ham baquvvat ishlangan. Silindrga keladigan bo'lsa, silindr ham juda ham baquvvatidan qo'ygan, yaxshisidan qo'ygan. Endi ichidagi keladigan bo'lsak. Xo'p. Mana ko'rib turganlaringizdek, ichki holati, salonda o'tirish holati juda ham qulay, yaxshi. Mana bu havoli. Bu havoli mana, qarashki havoli. Bemalol albatta chuqurlarga tushganda ham qattiq tushmayotgan, o'zini tutishi ham
o'tirish komfortli, qulaylik, xulas, yaxshi joylash, yaxshi o'tiradi xulas. Komfortligi yaxshi. Mana bu yerda konditsioner, pechka, xulas ishlaydi, magnitofon, konditsioner, migalkaniki, avariyniy svetlardagi mana dvornikniki kolonkasi, orqa ochilishi, bu eshikni ochilishlari. Vay, bu bakovoy televizor da açılmadı bunisi. Keyin yoz kunlarida ko'pchilik quyoshdan to'sish uchun pardalar qo'yib qo'ygan. Old tip liklarini ko'ramiz. Mana ochiladi, yana bir marta ana tortganda ketadi mana. Mana tepada lik ochiladi. Bu açılış gibi kulaş. Ha bana bu da. Buralar bana. Yolda aç. Yolda günde şafadeler, kulemalar, mazaklı, sivitler, cahileşke bana. Az kelimeyi yürüp, ulan yürüyüzü bana kursatıp bir ağımız kokulisi. İlk komplektasyası bana bana bak. Smas yakılış için. Smas yakılır yani bu arada. Bu mashinaniki, mashinaniki o'xshab juda ham yaxshi qilgan, yengil. Juda ham zo'r. Qani endi bir. Voy, dovon ishlab ketdi. Mana traktorni zavod qilamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Traktor yurdi. Traktor yurgan holati mana rushnoy. Rushnoy. Orqa rishakdi buni. Uzib ishlaganmi? Ular 2 3 rushnoy gaz. Rushnoy gaz. Skor. Var iki tur skoru. HLR bu balans skoru yapıyor. Kuyon yürüdü yani. Hoş baka. Zatnik. Telefonlarda bana zaretlikler şu şu. Var bana kalınca. Kutular yani bu. Bir dona atvetka. Yana bitta atvetka. Ключ. 24 ключ. 36 ключ, 41 ключ mana shunaqangi ключlari bor. Xo'p, hozir qani traktorni joydan qo'zg'atib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, birinchi skorga uramiz. Hashda turibdi. Zatnik. Hashda juda ham tez, tez. Endi mana L ga qo'yamiz. Hoş baka. Tablosu yem, şu dem. Zamanavi. Yoğdu, kursat, yoğdu bana, yoğdu, kursat, uzun kızıl yetişken. Maslaniki datchiklari, suv datchiklari hammasini sanalarigacha mana 24 01 24 soat 19 46 bu 19 46 akkumulyatorda necha volt berayotgan xuddi mashina singari rol ham juda ham yengil mana
Hoşçakalın. Qo'zg'alishlari juda ham yurishlari yaxshi. To'r korpusli flugni bemalol tortadi. Hozir shuni tortib bo'ldi. To'r korpusli flugni bemalol tortadi. Biz buni daje to'r korpusli flug tortayotganini ham ko'rdik, Lemkinnikini ham Chexski flug bor, Chexski flugni ham bemalol qiynalmasdan tortadi. Ko'pchilik o'ylaydiki, Xitoy ort quvvati pastroq. Yo'q, unaqa emas. Ort quvvati ham o'ziga yarasha. Baquvvat qilib ishlangan. Agar o'zim fermer bo'lganimda shunaqasini olib borib ishlatardi. Chunki narxi ham arzon. Hozirgi kunda narxi 635 million turadi. Alishasam shunaqa 635 million turadi. Endi bunga 15% davlat tomonidan subsidiyasi berilyapti. Yordam tariqasi 15% ni davlat to'lab beradi. Lizingga olganda lizing to'lab beradi bu narsani. Lizingga olindan 30% ni to'lov qiladi va boshqa hech qanaqangi to'lovlari bo'lmaydi. Keyin pasportga oluvchilar bo'yicha pasportga faqat 2 dona pasport kerak bo'ladi. 2 dona pasport kerak bo'ladi, bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas. Grafiklari, ya'ni leasing foizi 18%dan avtosanoatniki. Avtosanoatniki ham yaxshi. O'zi foizini bilmayman, uni qanchadan ekan? Avtosanoatdan bir yaptı. Xudo xolasa. Mana traktor hamma joyini bir ko'rsatib o'tdi degan umiddaman. Xudo xolasa barcha narsani tushuntirib o'tdim. Sizlarga mana yurgizib ham berdik. 16.04 Pro. Endi buni yurishlariga keladigan bo'lsak, yurishlari juda ham zo'r, yengil. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Nomerimiz 99906-3005 telefon raqamimiz. 2 yilgacha servis xizmatini ko'rsatamiz va qilib beramiz. Bolalar servisda bolalar borib yog'larni almashtirib bersalar, almashtirib berish xizmatlari bepul. Faqat massasiga, massasi ham bozordan oladigan massadan ko'ra ancha narxi arzonroq, filtrlari xuddi shunaqa. Hurmatli obunachilar, videomiz yoqdi degan umiddamiz. Yani keyingi videolarimizda kuzatib boringlar. Xudo xolasa bundan ham boshqa traktorlarda yo'da uni John Deere bor. John Deere'da ham video obzor qilib chiqaramiz va kommentariyaga yozib qoldiringlar, kimga qanaqa texnika kerak va qanaqa traktorni leasingga chiqarib beraylik. Kreditlarini yoki grafikini ko'rsatib beraylik. Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Rahmat hammaga.